Bugungi leksiyamizning mavzusi nafas fiziologiyasi. Nafas murakkab jarayonlar yig'indisi bo'lib, organizmni kislorod bilan ta'minlab, karbonat angidridni chiqarishdan iborat. Insonda nafas quyidagi jarayonlarni o'z ichiga oladi. Birinchi, tashqi nafas. Bu tashqi muhit bilan o'pka alveolalari orasida havo almashinuvi. Ikkinchi, o'pkada gazlar almashinuvi. Bu o'pka alveolalari bilan kichik qon aylanish doirasi o'rtasidagi gaz almashinuvi. Uchinchi, gazlarning qonda tashilishi. To'rtinchi, qon bilan to'qima orasida gazlar almashinuvi. Beshinchi, to'qima nafasi. Bu hujayra mitoxondriyalaridagi biologik oksidlanishdir. Tashqi nafas bu nafas muskullari va o'pka ventilyatsiyasi, ko'krak qafasi hajmining ritmik bir me'yorda o'zgarishi hisobiga amalga oshiriladi. Ko'krak qafasi hajmining ortishi nafas olish inspiratsiya, kichrayishi esa nafas chiqarish ekspiratsiya deyiladi. Bu har ikkala jarayon nafas siklidir. Nafas olganda atmosfera havosi nafas yo'llari orqali o'pka alveolalariga kiradi, chiqarganda esa uning bir qismi tashqariga chiqadi. Nafas olish mexanizmi. Nafas olish faol jarayon bo'lib, bir qancha qarshiliklarni yengishga yo'naltirilgan. Nafas olishda ko'tarilgan ko'krak qafasining og'irligi, tashqi qobig'alar aro muskullar, diafragma, ko'krak qafasining elastik qarshiliklari, to'qimalarning qovushqoqligi, qorin bo'shlig'idagi bosim, o'pkaning elastik qarshiligi, yuqori nafas yo'llarining aerodinamik qarshiliklarini yengishga to'g'ri keladi. Nafas olish jarayonida ko'krak qafas hajmi 3 ta vertikal, sagital, frontal yo'nalishlarga kengayadi. Shu vaqtda diafragma yaslashib pastga tushadi. Nafas muskullariga asosan ko'ndalang targ'il skelet muskullari va diafragma kiradi. Ular boshqa skelet muskullaridan o'zlarining nihoyat ahamiyatligi bilan farq qilinadi. Nafas muskullari butun hayot davomida ritmik qisqarib turishi kerak. Ikki turdagi asosiy va qo'shimcha nafas muskullari tavofut qilinadi. Tinch holatda bo'lganda sog'lom odamning nafas olishini diafragma va tashqi qovurg'alar aro va to'g'aylar aro muskullar ta'minlaydi. Chuqur nafas olganda yoki tez-tez nafas olganda qo'shimcha nafas muskullari ham ishtirok etadi. Bularga qobirg'alarni ko'taruvchi, narvonsimon, katta va kichik ko'krak, oldingi tishsimon muskullar, yelka kamarini va yelkani qimirlatmay turuvchi muskullar, trapetsiysimon, romsimon kurakni ko'taruvchi muskullar kiradi. Diafragma ham ko'ndalang targ'il muskullardan tashkil topgan bo'lib, muskullari qisqarish hisobiga gumbaz holatdan yassi holatga o'tadi, ya'ni 1,5 sm gacha pastga tushadi va qorin bo'shlig'i a'zolarini pastga va yon tarafga siljitadi. Natijada ko'krak bo'shlig'i vertikal yo'nalishda kattalashadi. Endi nafas chiqarish mexanizmi. Nafas chiqarish passiv jarayon bo'lib, nafas olish muskullari bo'shasha boshlagach, yuqorida sanab o'tilgan qarshiliklar ta'sirida diafragma gumbazi ko'tarilib, ko'krak qafasi dastlabki holatga qaytadi. Tez-tez va chuqur nafas chiqarilganda esa nafas chiqarish muskullari ishtirok etadi. Bularga ichki qobig'alar aro muskullar, qorin muskullari, qorin muskullariga qiyshiq, ko'ndalang to'g'ri qorin muskullari kiradi. Qo'shimcha nafas chiqarish muskullariga yana umurtqani bukuvchi muskullar ham kiradi. Plevra va alveola bo'shliqlaridagi bosim. Ko'krak qafasida joylashgan o'pka va ko'krak qafasi seroz parda plevra bilan o'ralgan. Plevrani parital va visceral varaqlari bo'lib, ularning oralig'ida seroz suyuqlik mavjud. Suyuqlik tarkibi bo'yicha limfa suyuqligiga o'xshash bo'ladi. Plevra bo'shlig'idagi bosim atmosfera bosimidan past bo'ladi. Tinch nafas olgan paytda u yerdagi bosim -6 mm sinov ustuniga pasayadi. Oddiy nafas chiqarganda esa plevra bo'shlig'idagi bosim atmosfera bosimidan -3 mm sinov ustuniga kam. Chuqur nafas olganda bu yerdagi bosimlar farqi 20 mm sinov ustuniga tengdir. Oddiy hollarda plevra bo'shlig'ida havo bo'lmaydi. Agar plevra varaqlarining bir butunligi buzilib, u yerga havo kirib qolsa, plevra bo'shlig'idagi bosim atmosfera bosimi bilan tenglashib qoladi. Bu holatni pnevmotorks deyiladi. Natijada o'pka bujmayib qoladi, nafas olish vaqtida kengayishi chegaralanadi. Bu holat og'ir asoratlarga olib kelishi mumkin, hatto o'lim yuz berishi mumkin. Plevra bo'shlig'idagi bosimning manfiy bo'lishiga asosiy sabab bu o'pka to'qimasining elastik tortish kuchi va plevra pardalarining havoni so'rish xususiyatiga ega ekanligi. Nafas olish va chiqarish vaqtida ko'krak qafasi bo'shlig'i kengayib kichrayib turadi. Shunga monand ravishda o'pka ham passiv ravishda kengayib kichrayib harakat qiladi. Bunday harakatlarni Donders modelida o'rganishimiz mumkin. Donders modeli tubiga rezina parda qoplangan shisha idishdan iborat. Idishning yuqori qismi berkitilgan bo'lib, uning o'rtasidan shisha nay o'tkazilgan. Unchalik katta bo'lmagan hayvon, masalan, kalamush, quyon yo mushukcha
qirqib olingan o'pka traxeya bronxlari bilan birgalikda shisha idishchaga o'rnatiladi. Idish ichidagi bosim manometr orqali o'lchanishi mumkin. Idishning rezina pardali tubi pastga tortilsa, idish hajmi kattalashadi, ichidagi bosim atmosfera bosimidan past bo'lib qoladi. O'pka to'qimasi cho'zilib, ichiga atmosfera havosi kiradi. Rezina parda tubi qo'yib yuborilsa, avvalgi joyiga qaytadi. Idish hajmi kichrayadi, o'pka to'qimasi elastik hossalari tufayli siqiladi. Ichidagi bosim ko'tarilib, havo o'pkadan tashqariga chiqadi. O'pka to'qimasining elastik tortish kuchi 3 omilga bog'liq. Alveol bu birinchisi alveollar ichidan to'planib turuvchi surfaktant moddaga, ikkinchisi o'pka to'qimasi elastik tolalarining tarangligiga, uchinchisi bronxlar muskullarining tonusiga. O'pkaning elastik tortish kuchi alveolar devorining yuza tarangligiga bog'liq. Alveollarning ichki yuzasini suvda erimaydigan 20-100 nanometr qalinlikdagi fosfolipid modda surfaktant qoplab turadi. U esa alveollarni bir-biriga yopishib qolishiga yo'l qo'ymaydi. Surfaktant ikkinchi tipdagi pnevmatsitlarda sintezlanadi. Uning sintezlanishi parasimpatik nerv ta'sirida kuchayadi, adashgan nerv kesib qo'yilsa, sekinlashadi. Alveollardagi bosim nafas olinmaganda va nafas yo'llari ochiq bo'lganda atmosfera bosimi bilan teng bo'ladi. Nafas olganda alveollardagi bosim pasaya boshlaydi. Bosim pasayishi inspirator muskullarining qisqarishiga va nafas yo'llarining qarshiligiga bog'liq. Agarda havo yo'llari berk bo'lsa, kuchli nafas olishga harakat qilinganda bosim -70 mm simab ustunigacha pasayishi mumkin. Nafas chiqarganda alveollardagi bosim atmosfera bosimidan yuqoriroq bo'ladi. Nafas yo'llari to'siq bo'lib kuchli nafas chiqarishga harakat qilinganda bosim 100 mm simab ustunigacha ortishi mumkin. O'pka hajmlari va sig'imlari. O'rta yoshli odam tinch turganda 500 ml gacha havoni nafas bilan oladi. Bu o'pkaning nafas olish hajmi deyiladi. Odam 500 ml nafas havosi ustiga yana qo'shimcha 3000 ml gacha havo olishi mumkin. Ushbu hajm nafas olishning qo'shimcha hajmi deb ataladi. Tinch nafas olib chiqargandan so'ng chuqur nafas chiqarish orqali yana qariyb 1500 ml havoni chiqarish mumkin. Bu hajm nafas chiqarishning qo'shimcha hajmi deyiladi. Chuqur maksimal nafas chiqargandan so'ng ham yana o'pkada 1,5 ml miqdorda havo qoladi. Bu qoldiq hajm deyiladi. Nafas havosi, nafas olish va nafas chiqarishning qo'shimcha havolari yig'indisi o'pkaning tiriklik sig'imini tashkil qiladi. Bu 5000 ml-ga to'g'ri keladi. O'pkaning tiriklik sig'imi insonlarning yoshiga, jinsiga, sog'lig'iga, tananing katta-kichikligiga, jismonan chiniqqanligiga bog'liq bo'ladi. Uning ko'rsatkichi erkaklarga 4000-5000 ml-ga, ayollarda 3000-4000 ml-ga birmuncha ko'proq bo'ladi. Odam tik turganda o'pkaning tiriklik sig'imi ko'rsatkichi yotganga yoki o'tirganga nisbatan ko'proq bo'ladi. O'pkaga sig'a olishi mumkin bo'lgan maksimal havo o'pkaning umumiy sig'imi deyiladi. Bu ko'rsatkich 6500 ml-ga teng. Bu qoldiq hajm va o'pkaning tiriklik sig'imi yig'indisidan iborat. Oddiy nafas olib chiqargandan so'ng o'pkada qolgan havo miqdori funksional qoldiq sig'im deb ataladi. Bu 3000 ml-ga teng. Nafas chiqarishning qo'shimcha hajmi hamda qoldiq hajmlardan tashkil topgan. Nafas olishning qo'shimcha hajmi va nafas havosi birgalikda nafas sig'imini tashkil qiladi. Zararli bo'shliq. Havo alveollardan tashqari nafas yo'llari, burun bo'shlig'i, hiqildoq, traxeya, bronx, bronxiollarda ham bo'ladi. Bu havo gazlar almashinuvida ishtirok etmaydi. Shuning uchun nafas yo'llari anatomik zararli bo'shliq deyiladi. Nafas olib chiqarilganda bu yerdagi havo miqdori o'zgarmaydi. U taxminan 140-150 ml-ga teng. Nafas havosini 3dan 1 qismini tashkil qiladi. Shunday qilib 500 ml nafas havosidan 350 ml ginasi o'pka alveollarigacha yetib boradi. Alveollarda oddiy nafas chiqargandan so'ng o'rtacha 2500 ml havo bo'ladi. Shunday qilib oddiy nafas olinganda alveolar havo yangilanib turar ekan. Havo yo'llarining ahamiyati. Havo yo'llarida gazlar almashinuvi sodir bo'lmaydi, lekin ular nafasda muhim vazifani bajaradi. Havo yo'llarida o'tayotgan atmosfera havosi birinchi namlanadi, ikkinchi isiydi, uchinchi tozalanadi. Burun bo'shlig'i shilliq pardasi ishlab chiqargan shilimshiq suyuqlik kichik zararlarni, mikroorganizmlarni o'ziga yopishtirib tutib oladi va u yerdan hilpillovchi epiteliy hujayralar tashqariga harakat qilib,
yopishib qolgan tuzilmalarni siljitadi. Shilimshiq suyuqlik tarkibida bakteriotsid xususiyatga ega bo'lgan lizotsum moddasi mavjuddir. Chang, g'ubor va yig'ilib qolgan shilimshiq hiqildoq, kekirdak, traxeya retseptorlarini ta'sirlab yo'tal. Burun bo'shlig'i retseptorlarini ta'sirlab esa aks urish refleksini chaqiradi. Bular himoya, nafas reflekslariga kiradi. O'pka ventilyatsiyasi. Vaqt birligi ichida o'pkadan o'tgan havoning miqdori o'pka ventilyatsiyasi deb ataladi. Nafas harakatlari hisobiga alveolyar havoda gazlar tarkibi o'zgaradi. Kislorodning o'rniga kirishi va karbonat angidridning chiqarib yuborilishi ta'minlanadi. O'pka ventilyatsiyasining samaradorligi nafasning chuqurligi va miqdoriga bog'liq. Katta yoshdagi odam tinch turganda minutiga 16-20 marta nafas oladi. Insonda nafas olish nafas chiqarishga qaraganda qisqaroq bo'lib, 1 ga 1,3 nisbatni tashkil qiladi. O'pka ventilyatsiyasining keng tarqalgan va ko'proq ma'lumot beradigan ko'rsatkichi o'pkaning minutlik hajmi bo'lib, erkaklarda tinch turganda 6-10 litr minutiga tashkil qiladi. Jismoniy ish bajarganda bu ko'rsatkich 30 dan 100 litrgacha oshishi mumkin. Shundan ham ko'rinib turibdiki, siyrak lekin chuqur nafas olish ancha samarali hisoblanadi. Nafas gimnastikasi nafas hajmini ortishida muhim amaliy ahamiyatga ega. Nafas olgandagi, chiqargandagi va alveolyar havoning tarkibi. Nafas olganda atmosfera havosi alveolalarga bosimlar farqi hisobiga konveksiya yo'li bilan kiradi. Inson o'pkasi, bronxlari traxeyadan alveolagacha 23 marta bo'linadi. Buning natijasida ularning ko'ndalang kesim yuzasi 4500 martaga ortadi. Shuning natijasida gazlarning chiziqli tezligi alveolarga yaqinlashgan sayin sekinlashadi. Bu esa alveolalardan kichik qon aylanish doirasi tomirlarga gazlarning diffuziya yo'li bilan o'tishiga qulaylik yaratadi. Odam atmosfera havosidan nafas oladi. Uning tarkibida kislorod 20,94%, karbonat angidrid 0,03%, azot 79,03% ni tashkil etadi. Nafas chiqargandagi havo tarkibida kislorod 16%, karbonat angidrid 4,5%, azot 79,5%. Havoda kislorod 14%, karbonat angidrid 5,5%, azot 80,5%dir. Nafas chiqargandagi havo tarkibida kislorod ko'pligi va karbonat angidridning ozligi bilan farq qiladi. Bunday farq bo'lishining sababi nafas chiqargandagi havo zararli bo'shliqdagi havo bilan aralashib ketadi. Zararli bo'shliq havo tarkibi atmosfera havosi tarkibi bilan bir xil. O'pkada gazlar almashinuvi, gazlar diffuziyasi. Alveolalar tashqi yuzasining ko'pchilik qismi kichik qon aylanish doirasi kapillyarlari bilan birlashgan. Kapillyarlar bilan qoplangan yuzasi o'rtacha 100 metr kvadratni tashkil qiladi. O'pka alveolalari va qon tomir orasida aerogematik to'siq o'pka membranasi bo'lib, endoteliy hujayralaridan, ikkita asosiy membranadan, bu alveolalar epiteliysidan va surfaktant qavatidan iborat. Bu membrananing qalinligi 0,3-2 mikrometrga teng. O'pkada gazlar almashinuvi kislorodni alveolalardan qonga, karbonat angidridni esa qondan alveolalarga diffuziya yo'li bilan o'tishi uchun aerogematik to'siqning ikki tomonida alveolalarning havodagi parsial bosimi va qondagi gazlar tarangligi farqi bo'lishi kerak. Gazlar aralashmasidagi har bir gazning o'ziga to'g'ri kelgan atmosfera bosimining qismi shu gazning parsial bosimi deyiladi. Gazlar aralashmasining umumiy bosimini va uning foiz hisobidagi tarkibini aniqlasak, gazlar aralashmasidagi har qanday gazning parsial bosimini hisoblay olamiz. Masalan, atmosfera havosining bosimi 760 mm smog ustuniga bo'lganda kislorodni 21% deb olamiz. Bu kislorodni 159 mm smog ustunida ekanligini tashkil etadi. Kislorodning alveolyar havodagi miqdori 14% bo'lganda, ya'ni u 100 mm smog ustuniga teng bo'ladi. Karbonat angidridining alveolyar havodagi miqdori 5,5% bo'lganda, uning parsial bosimi 40 mm smog ustuniga teng. Qonda gazlar erkin erigan va kimyoviy birikkan holda bo'ladi. Gazlar diffuziyasi faqat erigan gazlar ishtirok etadi. Gazlarning eruvchanligi quyidagi omillarga bog'liq. Birinchi suyuqlik tarkibiga, ikkinchi suyuqlik ustidagi bosimga, uchinchi suyuqlik haroratiga, to'rtinchi eruvchi gaz tabiatiga. O'pka aerogematik to'sig'ining o'tkazuvchanligini ko'rsatuvchi kattalik bu o'pkaning diffuzion xususiyati hisoblanadi. O'pkaning diffuzial xususiyati deb membrananing har ikkala tomonida gazlar bosim farqi 1 mm smog ustuniga teng bo'lganda 1 minut davomida millilitr hisobida o'tgan gazlar miqdoriga aytiladi. Odam o'pkasining diffuzion qobiliyati kislorod uchun 25 ml minutiga teng, karbonat angidrid uchun diffuzion qobiliyati shu gazning o'ta eruvchanligi hisobiga 20-25 barobar yuqori. Kislorodning diffuziyasi
Bosimlar farqi hisobiga amalga oshadi. Alveollarda kislorodning parsial bosimi 100 mm simov ustuniga va vena qonda uning tarangligi esa 40 mm simov ustuniga teng. Bosimlar farqi 60 mm simov ustuniga teng. Shu farq yo'nalishi bo'yicha kislorod alveoladan venoz qoniga o'tadi. Vena qonda karbonat angidridi gazining tarangligi 46 mm simov ustuniga teng. Alveolalarda 40 mm simov ustuniga teng. Bosimlar farqi 6 mm simov ustunida bo'lib, u karbonat angidridni qondan alveolaga diffuziyasini ta'minlaydi. Karbonat angidridning alveolar membranada eruvchanligi yuqori bo'lganligi uchun bosimlar farqi oz bo'lsa ham u diffuziyalana oladi. Gazlarning qonda tashilishi. Qonda kislorodning tashilishi. Kislorod qonda ikki xil, erigan va gemoglobin bilan birikkan holda tashiladi. Qon plazmasida kislorod juda kam miqdorda erigan holda bo'ladi. 100 ml qonda tarangligi 100 mm simov ustuniga bo'lganda, erigan qonda 0,3 ml kislorod bo'ladi. Bu tirik organizm faoliyati uchun yetarli emas. Kislorodning asosiy qismi gemoglobin bilan birikkan holda tashiladi. Gemoglobin nafas pigmenti bo'lib, tarkibida o'ziga xos oksiglobin va o'zida 2 valentli temir tutuvchi gemdan tashkil topgan. Gemoglobin kislorodni osilni dissotsiatsiya bo'luvchi birikma oksigemoglobinni hosil qiladi. Bunda temirning valentligi o'zgarmaydi. Gemoglobin to'yinguncha qon bilan birikkan kislorodning miqdori qonning kislorod sig'imi deyiladi. Qonning kislorod sig'imi gemoglobin miqdoriga bog'liq. 1 gram gemoglobin 1,36 ml kislorodni biriktirib olishi mumkin. Qonda gemoglobin miqdori 14 gram foiz bo'lsa, 100 ml qon 19 ml kislorodni biriktira oladi. Qonning kislorod sig'imi 100 ml qon biriktira oladigan kislorodning maksimal miqdori bilan belgilanadi. Sog'lom odam arterial qonida gemoglobinning kislorod bilan to'yinishi 96% ni tashkil etadi. Gemoglobinning oksigemoglobinga aylanishi qonda erigan kislorodning tarangligi bilan bog'liq. Ular orasidagi bog'liqlikning grafik tarzda ifodalanishi oksigemoglobinning dissotsiatsiya chizig'i deyiladi. Agar absissa o'qiga kislorodning parsial bosimi, ordinata o'qiga gemoglobinning kislorod bilan to'yinishi foizi qo'yilsa, oksigemoglobinning dissotsiatsiya chizig'ini olamiz. Bu egri chiziqning chap qismi tik yuqoriga ko'tarilgan, o'ng qismi esa deyarli gorizontal yo'nalishda. Kislorodning tarangligi dan 40 mm simov ustuniga ko'tarilganda oksigemoglobin miqdori 75% gacha ko'tariladi. Kislorodning tarangligi 60 mm simov ustuniga yetganda oksigemoglobin miqdori 90% ni tashkil qiladi. So'ngra to'liq to'yinish juda sekin bo'ladi. Kislorodning parsial bosimi past bo'lganda oksigemoglobin dissotsiatsiyaga uchrab, kislorod ajraladi. Oksigemoglobin dissotsiatsiya chizig'i harorat ko'tarilganda, muhitda vodorod ionlari miqdori ortganda o'ng tomonga siljiydi. Bu egri chiziq dissotsiatsiyasi karbonat angidridning qondagi tarangligiga ham bog'liq. U ortganda kislorodning to'qimalariga o'tishi tezlashadi. Kislorodni ko'p iste'mol qiluvchi a'zolari muskul, jigar, yurak, buyrak. Oksigemoglobin ko'proq dissotsiatsiyalanadi. Harakat pasayganda, karbonat angidrid tarangligi pasayganda, eritrotsitlarda 2-3 difosfogalitserat miqdori ozayganda dissotsiatsiya egri chizig'i o'ng tomonga siljiydi. Kislorodning gemoglobin bilan bog'liqligi kuchayadi. Gemoglobin kislorod bilan birikmasi doimiy mustahkam emas. Unga quyidagi omillar ta'sir etadi. Birinchi, eritrotsitlarda maxsus 2-3 difosfogalitserat moddasi mavjudligi qonda kislorodning tarangligini pasayganda uning miqdori ortadi. Ikkinchi, qonda vodorod ionlari miqdori ortishi yoki kamayishi. Uchinchi, qonda karbonat angidrid miqdori ortishi yoki kamayishi. To'rtinchi, haroratning ortishi yoki kamayishi. Qonda karbonat angidridning tashilishi. Moddalar almashuvining oxirgi mahsuloti bo'lmish karbonat angidridi qonda erigan va kimyoviy birikkan hollarda tashiladi. 100 ml venoz qondan 55-58% hajm karbonat angidridi gazini ajratib olish mumkin. Unda 2,5% hajm qonda erigan, 4,5% hajm gemoglobin bilan birikkan karb gemoglobin va 51% hajm karbonat kislotasining kaliyli va natriyli tuzlar ko'rinishida tashiladi. Karbonat angidrid birikmalari. Bikarbonat tuzlarining tashilishida eritrotsitlarning ahamiyati katta. To'qimalarda hosil bo'lgan karbonat angidrid kapillyarlarga o'tadi va plazmada eriydi. Plazmadan karbonat angidrid eritrotsitga o'tadi va karbongadraza fermenti ishtirokida karbonat kislotaga aylanadi. Natijada gidrokarbonat molekulalari miqdori ortadi va konsentratsiya gradienti bo'yicha plazmaga chiqadi. Plazmada kaliy va natriy kationlari bilan birikib, bikarbonat tuzlarini hosil qiladi. Kationlar o'rniga xlor anioni eritrotsit ichiga o'tadi va osmotik bosimni sal ko'tarilishiga sabab bo'ladi.
Natijada eritrotsitlarga suv o'tib, hajmi sal kattalashadi. Shuning uchun ham katta qon aylanish doirasi kapillyarlari eritrotsitlarning hajmi sal kattaroq. To'qimalarda gazlar almashinuvi. Katta qon aylanish doirasi kapillyarlari va to'qimalar orasida kislorod va karbonat angidrid gazlarining almashinuvi oddiy diffuziya yo'li bilan sodir bo'ladi. Gazlarning o'tishi kapillyar, to'qima, interstitsial suyuqliklar orasida ularning tarangligi farqi bo'yicha amalga oshadi. Kislorodning tarangligi uni simo qilinadigan joylarda eng past bo'ladi. Biologik oksidlanish jarayonini kechadigan joy mitoxondriyalarda 0,5 mm simo ustuniga yaqin bo'ladi. Oksigemoglobin dissotsiatsiyasi natijasida ajralib chiqqan kislorod molekulalari past taranglikka ega bo'lgan joylarga o'ta boshlaydi. To'qimalarda kislorodning tarangligi ko'pchilik omillarga bog'liq. Qon aylanish tezligiga, kapillyarlarning tuzilishi va bir-biri orasidagi masofaga, hujayralarning kapillyarlarga nisbatan joylashishiga, oksidlanish jarayonlari faolligiga va hokazolargadir. To'qimalar aro suyuqlikda kislorodning tarangligi 20-40 mm simo ustuniga teng. Kapillyarlardan o'tayotgan qondan to'qimaga o'tgan kislorodning miqdori qonning kislorod sig'imiga nisbati qonning kislorod sig'imi, kislorodning utilizatsiya koeffitsiyenti deb ataladi. Tinch turgan vaqtda bu ko'rsatkich 30-40% ga teng. To'qimalarning kislorodga bo'lgan ehtiyoji turlicha bo'lganligi uchun kislorodning utilizatsiya koeffitsiyenti ham turlicha. Masalan, miokardda, miyaning kulrang moddasida, jigarda 40-60% ga teng. Og'ir jismoniy ish bajarganda skelet muskullarida va yurakda 90% gacha oshadi. Bo'sh miyaning kulrang moddasida oq moddasiga nisbatan 8-10 baravar yuqori. Buyrakning po'stoq moddasida mag'iz moddasiga nisbatan 20 baravar yuqori. Karbonat angidridning hujayralardagi tarangligi 60 mm simo ustunigacha bo'ladi. To'qimalar aro suyuqlikda 46 mm simo ustuniga teng. Arterial qonda esa 40 mm simo ustuniga teng. Karbonat angidrid bosimlar gradienti bo'yicha to'qimadan kapillyarga o'tadi. Nafasning boshqarilishi mavzusidagi leksiyani kelgusi leksiyada ko'rib chiqamiz. Nafas fiziologiyasi mavzusidagi leksiyani qisqacha mazmun mohiyati shundan iborat. E'tiboringiz uchun rahmat.